Gaplashuvmidi? Man bilan gaplashuvdik. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Voy, voy, keldingiz, keldingiz. Endi man aytgan narxga olib ketasizda. Man aytgan narxga olib ketmasangiz, o'zidan ko'ring. Chunki Sizni kuchli mani magnitim bor. O'zi magnitingiz kuchli uchun kutib turibman bir soatdan beri tashqarida. Endi sizni состояние ngizga qarab emas, man bu telefon состояние siga qarab olib ketaman. Так, bu telefon o'zingizmisiz bu rasmdagi? Ha, o'zim. O'xshamas ekansiz lekin boru. Kodi nechi buni? Bilmadim. 13 33. 13 33. Siz ham o'xshamas ekansiz lekin. O'xshamas ekanmanmi? Так, 256 talik ekan, hech qayerlar alishmagan-ku? Yo'q, alishmagan. Коробка si bormi? Bor, mana u. Xohlasangiz ko'rsatib yuboraman. Коробка nimi yo uyingizmi? Коробка ni uyimda ham. Так, nechi pul so'raysiz bunga endi? 1100 da. 1100? Yo'q, 1100 qimmat-ku. Qimmat. Narxlar tashlagan-ku. Xabaringiz Qimmat bormi? olaman dedinglar-yu. Yo, qimmat olaman, narx tashlagandan xabaringiz bormi? Qimmat olaman dedinglar, endi 1100 ga. Narxlatib ham ko'rdingizmi o'zi bu telefoningizni? Hech qayerga hech narsa qilmagan. Krediti yo'q. Hop, o'zingizga qilib chiroyli narx qilib beringchi. Hop, 1000 bering. 1000? Yo, 1000 sal Endi qimmatli o'zimdagi qiladi. chiroyli narx qilib berolmayman, o'zim Yo, 1000 bebahoman. 1000 sal qimmat, bebahomi? Hmm. Osmonda oy bo'lib ketdinglar, borisizlar ham. 900 beraman, bo'ladimi? Barakasini bersam olib ketaman. Kuttirib ham qo'ydingiz sovuqda так. Magnitingiz borligi uchun kutdim bir soat. Ha, mayli. Rozimisiz? Tekshirib olaman, pulni sanab beraman.